Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Mana bugun sizlar bilan biz Scratch dasturida yangi o'yinni ko'rib o'tamiz. Bu dastur 2 kishiga mo'ljallangan, tugmalar orqali o'ynaladi. Mana ko'ryapsiz. Bunda rigot tushadi. O'qlar tegganda bu yerga chiqib yoki masalan bunga tegganda bunga tegizaylik masalan bu yoqqa chiqazadi chiqisaveradi qo'shni tegizamiz tegizish orqali o'ynaladi dushman yashin bo'lsa f otsak tegmaydi ana o'zini bilolmasa lekin dushman chiqqan paytda esa ulgib qolsak yeydi u esa bosib ketsa hech narsa qilmaydi bo'yimiz yana takomillashtirilgan versiya senarisida endi unda bo'lmadi ko'ryapsiz o'qdi tish funksiyasini o'rtada vaqt ketadi o'yin vaqti ketguncha biz ulgib olishimiz kerak kimdir shu belgilangan dastur o'rgataman masalan ochko 15 ketgandan so'ng u tamom bo'ladi mana u vaqtim xohlagancha xohlagan tarafiga burilishi orqaga yurishi oldiga yurishi o'qota oladi juda ko'p ishga qodir haqiqiy o'yin keyingi darslarimizda buni qanday qilinishini ko'rishimiz kerak uning uchun shu qanday nima desa bo'ladi qanday dasturni yozishda dasturlarni nimaligini ko'rsatib o'tamiz lekin bu uchun bizga video ostida просмотр 150 va like 50 yetishi kerak kommentariyalarda mana o'zingizni javoblaringizni qoldirishingiz mumkin keyin agar o'yinimiz 150 sekundlik 150 sekund bo'ldi game over o'yin tugadi